Assalomu alaykum. Bugun madaniyat va san'at xodimlari kuni munosabati bilan bayram tabrigi sifatida she'r yozganman. Shuni e'tiboringizga havola etmoqchiman. Ko'nglida tinchlik qo'shig'i faqat. Yaxshilik kuniga dilida istak, nonini topgan yo'lidir san'at. Madaniyat va san'at ahli, bayram muborak. El xizmatiga shay to'ymi goh bayram, xursandchilik ulashmoq dilda mushtarak. Ko'ngli ochiq tanti, mehmon do'st biram, madaniyat va san'at ahli, bayram muborak. Quvonchli onlarda do'st yoningizda, ummon mehri bilan joni hamsarak, kamarbasta bo'lgan har oningizda, madaniyat va san'at ahli, bayram muborak. Mehnati ham shirin, so'ziday davo, o'zini o'ylamagan o'zga deb halak, samimiy tilakda omad jon shaydo, madaniyat va san'at ahli, bayram muborak. Bayramingiz muborak bo'lsin. San'atdan baxtini.